Metanni narxini oshirayotgan bir paytda biz super mega скидка e'lon qilamiz. 90 talik gaz balon barcha bonuslarni o'z ichiga olgan holda программа, прошивка, motor, коробка, пульт заводящий tablosiga, suv datchigigacha qilib beramiz original jihozlari bilan. Tanlovda adashmang, Gold Avtogaz sizga har doim sifatli narsalarni taklif qiladi. Old qismiga qo'yilgan jihozlar bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz Polsha brendiga tegishli Alex Optima Pico блок управления установка qilindi. Original Polshaning elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Farsunkamiz Valtek итальянский original farsunka, original MRZ reduktorlari bilan установка qilindi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, narxini aytib o'tamiz. Super mega скидка narxida 4 600 000 so'mga belgilab qo'ydik. Faqat bitta paroli bor. Xo'p. Скидка 07 bo'yicha aloqaga chiqyapmiz desalaringiz bo'ldi. Sizlarga xuddi shu komplektatsiya 4 600 000 so'mga qilib beriladi, do'stlar.